umida abduazimova bir ming to'qqiz yuz ellik uchinchi yil birinchi iyunda toshkentning yunusobod tumani bobo dehqon mahallasida tug'ilgan maktabni oltin medal bilan tugatib toshkent davlat universitetining jurnalistika fakultetida o'qigan u o'zbekiston televideniyasi adabiy ko'rsatuvlar muharriyati respublika yoshlar gazetasi yosh kuch jurnali kamalak nashriyotlarida muxbir va bo'lim muharriri sifatida faoliyat ko'rsatgan 1990-1995 yillarda ma'rifat gazetasida bosh muharrir o'rinbosari 1995 yildan tong yulduzi gazetasida bosh muharrir 2007 yildan g'uncha jurnalida bosh muharrir vazifasida ishladi uning publitsistik maqolalar to'plamlari va yigirmadan ortiq she'riy kitoblari nashr qilingan o'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi umida abduazimova shuhrat medali sohibasi o'zbekiston xalq ta'limi a'lochisi o'zbekiston yozuvchilar va jurnalistlar uyushmasi a'zosi umida abduazimovaning asarlari qozog'iston tojikiston Belarusiya, turkiya va eronda e'lon qilingan